Ostonadan qadam qo'ydirmayman senga. Tushundingmi? O'ylab ko'r yaxshilab. Ostonadan qadam qo'yishga zor emasman. Pushaymon qilsam ham qaytib ostonangizga kelmayman. Pul ko'zlaringni ko'r qilibdi seni. A? O'ynash topdingmi? Ha, menga qara. Yaxshilab qulog'ing bilan eshit. Agar bu uydan ketadigan bo'lsang, ikkinchi qadamingni bosmaysan. Ko'zim uchib turgan yo'q uyingizga. Javobimni bering dedim. Noshukur banda. Menga qara. Bolalarni uvoli tutadi hali seni. Pullar ko'zlaringni ko'r qilibdi. O'sha o'ynashing bilan daf bo'lgin. Xor bo'lasan. Tushundingmi? Xor bo'lasan. Ikkinchi qadam bosma bu uyga. Qadam bosaman deb ko'zim uchib turgan yo'q. Boshingizni yesin uyingiz. Iflos. Siz o'yladingizmi, o'ylaysizmi? Men o'ylaydigan Oyijon, tashlab ketmang, oyijon. Sizni yaxshi ko'raman. Tort qo'lingni. Biz yaxshi ko'ramiz. Ketmang, oyijon, iltimos. Mana otalaring ham ona, ham ota bo'lsin. Tushundingmi? Otalaring bilan qonlaring ko'rishga ko'zim yo'q. Sanlar shu otangdan boshqa kimga o'xshadilaring a? Bolalaringga baqirma. Ilohim, xor bo'lgin. Bolalarni uvoli tutsin. Iflos. Maraz. Qani, ke, Ziyoda.